Markaz Bank Reis Mo'lajon bilgan, lekin chora qo'llayolmagan. Chunki buning orqasida birinchi prezident kattakizi Gulnora Karimova turibdi. Shunchalik hali xo'ja kursinga-da, ko'z bemachi. Qonun aytsangiz ishdan bo'shatadi, yomonlik ko'rsa qamaydi. Rossiya prezidentidan qo'rqib, Qirg'iziston prezidenti Avaksni qo'nishga ruxsat berdi. O'zbekistonning obro'sini yerga uradigan maqolani Xalqaro valyuta fondi saytida e'lon qildi. Rossiya dunyoda qayta tiklanmaydigan boylikni 60% ini ushlab turgan bo'ldi. Markaz Bank Reisi Nurmuratni eshitdim. Menimcha Nurmuratovdan o'zini aytgan gapi o'zi ishonmasa kerak. Qo'rquvni ko'zi katta, yuragi kichik bo'lur deydi. Qo'rquv zo'r kelgan yurtda arslonlar kuchuk bo'lur deydi. Valyuta mamlakat pul birligi bo'lib, davlat va jamiyat hayotida juda muhim ahamiyatga ega. O'zbekiston milliy valyutasi o'zbek so'mi 1994-yilda ishlab chiqarilgan. 29 yil ichida so'm shu darajada qadrsizlandiki, hozirgi kunga kelib 12 ming so'm 1 dollarga teng bo'lib qoldi. Rost24 sayti o'zbek so'mining yildan yilga tushib borayotgan qiymati va buning mamlakat iqtisodiyotiga ta'siri haqida iqtisod fanlari doktori professor To'lqin aka Boboqulov bilan suhbatlashdi. Assalomu alaykum To'lqin aka. Va alaykum assalom. So'm birinchi chiqarilgan yildan boshlab shu darajada qadrsizlanib ketdiki, valyutamizda 5 nol bor. So'mning orqasida 29 yil ichida milliy valyutamizning bu qadar qadrsizlanishiga nima sabab bo'ldi? Endi men mutaxassis sifatida aytayin, pul muomalasi, monetar siyosat bo'yicha mutaxassisman. Endi bizlarda yo'nalishimiz bor-da. Men shu uzoq yillar davomida pulimizni qadrsizlanishiga, xorij davlatlar qanday pulni qadrini ushladi, o'sha masalalarni o'rganganman. Hozir ma'lum vaqt o'tgandan keyin pulimizni qadrsizlanish sabablarini aniq ayta olasiz. Masalan, hozirgi holatda ma'lum vaqt o'tgandan keyin ayta olasiz. Nima uchun shunday bo'ldi? Demak, o'sha 30 yil mobaynida mustaqillik davomida nima uchun biz kurs ushlay olmadik? Nima uchun? Birinchi sababi bizlar muomalaga ortiqcha pul chiqadigan kanallarni yopa olmadik. Mana bitta kanal, tabiiy monopoliyalar mahsulotlari va xizmatlari baholarini oshish. Gaz, elektr energiya, yoqilg'i. Bularni tabiiy monopoliyalar chiqaradi. Kimyo sanoat, o'g'itlar. Bu tabiiy monopoliyalarni mahsulotlari, demak, xizmatlari baholari yillar davomida o'sdi. Bu katalizator. Agar yoqilg'i narxi oshsa, gazning narxi oshsa, bu benzinning narxi oshsa, boshqa tarmoqlarda ham narx oshib ketadi. Bir yilda 3 martagacha ham oshdi yoqilg'i energetika resurslari baholari. Lekin odamlar iloji yo'q. Endi yoqilg'i energetika resurslari oshgandan keyin muomalaga ortiqcha pul chiqadi, tovarlar bilan ta'minlanmay. Chunki odamlar benzin 800 so'm paytda ham minar edi mashina, benzin 8000 so'm bo'lsa ham minyapti. Odamlar minaveradi mashinada. Chunki boshqa iloji yo'qda, chunki uni boshqa ishlab chiqaruvchi yo'q, tabiiy monopoliya. Shuning uchun muomalaga, demak, narxlar oshgan paytda shu oshgan narxga xizmat qiladigan qo'shimcha pul chiqadi. Demak, bizlar bu birinchi kanal. Ikkinchi kanal. Bizlar uzoq yillar mobaynida Markaziy bankning mustaqilligini ta'minlay olmadik. Davlat byudjetiga mablag' yetmay qolsa, Markaziy bankdan kredit olib yopdik. Qachonki Markaziy bankdan kredit olib, davlat byudjet xarajatlari yopilsa, muomalaga tovarlar bilan ta'minlanmagan pullar chiqadi. Bu ikinci muomalaga ortiqcha pul chiqadigan ikinci kanal. Uchinchi kanal. Demak, bizlarda juda ham katta kreditlar qaytmadi. Juda ham katta. Bu qaytmagani uchun shunga sabab bo'lgan aybdorlar jazolanmadi. Chunki O'zbekiston moliya qonunchiligida aybdorni topish iloji yo'q edi. Aybdor birinchi marta ikkinchi prezidentda 2017 yil 12 sentyabrdagi 3270 sonli qarorda topildi aybdor. Qanday aybdor? 3270 yozib qo'yibdi. Endi qaysi investitsiya loyihasi barbod bo'lsa, shu loyiha qaysi vazirlik doirasida amalga oshirayotgan bo'lsa, shu rahbari shaxsan javob beradi. Agar vazirlik doirasidagi loyiha barbod bo'lsa, vazir javob beradi. Davlat qo'mitasi raisi qo'mitasi doirasidagi loyiha barbod bo'lsa, qo'mita raisi javob beradi. Shu aybdor birinchi prezident payti qonunchilikda yo'q edi. Shuning uchun milliardlab olgan kreditlarimiz o'zini oqlamadi. Masalan, bolalar taomlari holding, Yangi yo'l, Milliy bank bergan kredit 1 dollar ham tushun bo'lgan yo'q. Angrendagi Kolin qo'shma korxonasi minglab loyihalar o'zini oqlamadi. Yomon tomoni nima? Kredit pulni to'lov vositasi funksiyasini bajaradi o'rtoqlar. Pul qanday bajarsa to'lov vositasi funksiyasini, kredit ham to'lov vositasi funksiyasini bajaradi. Kredit hisobidan ishaq to'lanadi, kredit hisobidan xomashyo sotib olinadi, kredit hisobidan binolar quriladi, hokazo. Demak, bizlar qaytmagan kreditlar O'zbekistonda talab inflyatsiyasini kuchayishiga olib keldi. Inflyatsiya 0%. Markaziy bank buni bilmadi yo bunga qaramadi ham e'tibor qilmadi. Inflyatsiya 0% deydi. Talab inflyatsiyasi kuchayib ketdi. Buni o'z vaqtida chizasmon qo'ya olmadik, to'sib qo'ya olmadik. Keyingisi 4-chi, demak, haligi muomalaga ortiqcha pul chiqadigan kanal naqd pullarni bankdan tashqari aylanmasi rivojlanib ketdi. Naqd pullarni banklardan tashqari aylanmasi rivojlanib ketdi. Markaziy bank bunga chek qo'ya olmadi. Nima uchun? Markaziy bank raisini Mullajon Qudratov Mal Fayzulla kani kuchi yetmasin. Masalan, shunday bo'lgan. Ziramax moliya vazirligini xodimlari aytyapti, tekshirgan xodimlar.
Domla 49 kişi var qaydnomada vedomostda. Ishlar 49 kishiga to'langan. Lekin ular 1 trillion so'mlik ish bajargan. Hammasini naqd pulga ishlatgan. Nima uchun? Soliq to'lamaslik uchun. 25% yagona ishlamay soliqni to'lamaslik uchun. Daromad solig'ini to'lamaslik uchun Zeromax naqd pulga ishlatgan hammalar. Buni hamma bilgan. Lekin bular Ipoteka bankning klienti bo'lgan mijozi. Ipoteka bankda milliardlab kassadan rasxat bo'lgan. Markaziy bank raisi Mullajon bilgan. Lekin chora qo'llay olmagan. Chunki buning orqasida birinchi prezidentning katta qizi Gulnora Karimova turgan. Zeromax to'qasi. Ya'ni o'sha jinoiy elementlar banklarda banklardan tashqari naqd pul aylanmasini shu darajada kuchaytirib yubordiki, buni markaziy bankda nazorat qiluvchi organ sifatida kuchi yetmadi bunga. Natijada muomalada pullar nihoyatda demak ko'payib ketdi. Birinchi qadrsizlanish. Ikkinchi qadrsizlanish birinchi aytdim degan sabab muomalaga ortiqcha pul chiqadigan kanallarni markaziy bank yopa olmadi. Ikkinchi haligi qadrsizlanib ketish narsasi qadrsizlanib ketish bu birinchi muomalaga ortiqcha pul. Ikkinchi bizlarda o'rtoqlar eksport import bilan bog'liq. Hozir ham shunday. O'sha paytda shunday muammo bor edi. Sababi bizlar eksport bilan import tashqi savdo balansini muvozanatini ta'minlay olmadik. Sun'iy yo'llar bilan ta'minladik, buni mana ishlayotganlar o'zi biladi. Sun'iy yo'l bilan qanday qilamiz? Yangi yil oldi, mashinalar yuk bilan kelyapti, foralar, uni kiritmay turamiz. Yangi yil kirgandan keyin kiritamiz. Chunki kirsa u tamojina bazasida ko'rinadi-yu, import ko'payadi-yu. Byudjet ham shunday. Mo'ljallangan xarajatni bermay byudjetni profitsit qilamiz. Mana hali Rustam Sadiqovich hayot moliya vaziri bo'lgan uzoq yil aziz biladi buni. Demak, byudjet xarajatini moliyalashtirmay profitsit qilamiz. Yana uyalmay yozib qo'yamiz. O'tgan yili davlat byudjeti profitsiti yalpi ichki mahsulotga nisbatan 0.1% tashkil qildi deb qo'yadi. Shunchaki hali xo'ja ko'rsinga-da ko'z bermachilik. Keyingisi o'tolar bizarni pulga juda qattiq ziyon qildirgan konvertatsiya muammosini yecha olmadi. Tadbirkorlar joriy hisob raqamida so'm bor, dollar sotib ololmaydi birjada. Sotib ololmaydi birjada. So'mi bor, investitsiyani olib kela olmaydi uskunani. Chunki konvertatsiya yo'q. Bizlar mana shu yo'l bilan juda ko'p tadbirkorlik subyektlarini ichki bozorni to'ldirish imkoniyatidan mahrum qildik. Ham ichki bozor to'lar edi. Konvertatsiya qilib bersak ularga uskuna kelardi, mahsulot chiqardi. Ham eksport oshar edi. Buni qilmadik-ku. Bizlar konvertatsiyani hal qilmadik, tadbirkorlarni o'ldirdik. Bu juda katta muammo bo'lib ketdi. Mana konvertatsiya prezidentning 51-77 soni farmoni bilan hal bo'ldi 2010 yil 2 sentyabrda. Shu vaqtgacha bu hal bo'lmadi. Hal bo'lmadi konvertatsiya. Endi birinchi prezident 2013 yil 8 oktyabrda qo'l qo'ygan edi. Islom Karimov majburiyat olgandi xalqaro valyuta fondi nizomining 8-chi moddasini 3-ta bo'limi bo'yicha. 2-chi bo'lim A bandi, 3-chi bo'lim, 4-chi bo'lim bo'yicha. Ya'ni konvertatsiyada muammo bo'lmasa kerak edi. Birinchi prezident majburiyat zimmasiga olgan edi. Nimaga prezident bajara olmadi majburiyat? Iqtisodchi edi-ku. Sababi prezidentni oldidagi iqtisodiy blok rahbarlari aldadi keksa prezident. Agar hozir konvertatsiyani ochsak, zaxira tugaydi deb o'zi 4 kishi bular. Bu aldagan yolg'onchi rahbarlar 4-ta. Mana shuni oqibatda biz kursni ushlamadik. Sababi investitsion imkoniyatni boy berib qo'ydik. Agar konvertatsiyani o'sha paytda ochib qo'ysak, minglab loyihalar ishga tushardi. Ham tovar chiqardi ichki bozorga, ham eksport chiqardi, eksportga tovar chiqardi. Shuni qila olmadik. Juda ko'p tadbirkorlar o'sha yerda bitta konvertatsiya yo'q uchun sinib ketdi. Demak, bu jiddiy bugungi kunda aniq aytishimiz mumkin, bu haqiqiy sabablar biz so'mni kursini ushlamaganimiz. Men aytaman, bu yerda birinchi prezidentni ham ulkan xatosi bor. Odatda qaysi mamlakatda milliy valyutani barqaror markaziy bank ta'minlanmasa, prezident bo'shatadi markaziy bank raisini. 1982 yilda Meksikada shunday bo'ldi. 96 yil Rossiyada. Rossiya markaziy bankining raisi Viktor Gerashenko dunyo tanigan banker edi. Chorniy vtornik deydi ruslar, qora seshanba. Qora seshanba kuni 1 rubl 6 dollardan 20 dollarga tushgan uchun Rossiya prezidenti Boris Yeltsin Gerashenkoni kechirmadi. Bo'shat. Butun dunyoda shunday qilinadi. 2000 yil Argentinada ham shunday bo'ldi. Milliy valyuta dabdala bo'ldimi ko'rsa, avtomatik Markaziy bank raisini bo'shatadi prezident. Lekin Islom Karimov bunday qila olmadi. Markaziy bank raisi umrini oxirigacha ishladi 91 yilda. Bu prezidentimizning ulkan xatosi. Hozir o'zingiz ham aytdingiz, o'zbek so'mi dunyodagi eng qadrsiz valyutalardan biri hisoblanadi. Inflyatsiyaga barham berilgani bilan baribir so'mning qiymatini tiklash qiyin. Siz iqtisodchi sifatida qanday maslahatlar bergan bo'lardingiz? Bizlarni so'mni mana shu nominal almashuv kursiga juda katta bosim ko'rsatadigan achaklar bor. Ya'ni haligi manbalar bor. Bittasi tashqi savdo balansining defitsiti. O'tgan yili 11 milliard dollar bo'lgan defitsit. Bu yil 6 oylik yakuni bo'yicha 5 milliard dollar defitsit. Ya'ni import eksportdan shuncha katta. Bu nima degani? Hamma xorijdan kelgan eksport tushumini konvertatsiyaga tikib yuborsak ham,
Yana 5 milyar dollar qaydandir topishimiz kerak. Bu bizlarni kursga juda katta bosim o'tkazyapti. Bu bir. Ikkinchisi, davlat byudjeti defitsiti. Davlat byudjeti defitsitini qoplash uchun ichki manbalar yo'q, soliq yetmaydi. Biz nima qilyapmiz? Tashqari hisobdan qoplayapmiz. Har doim davlat byudjeti defitsiti tashqi qarz hisobidan qoplansa, milliy valyuta so'mdagi pul ko'payib ketadi, inflyatsiya kuchayadi. Demak, bizlar muomalaga ortiqcha pul chiqadigan kanallarni yopishimiz kerak. Birinchi, ikkinchi davlat byudjeti defitsiti masalasi juda jiddiy bizga, defitsitni qattiq ushlashimiz kerak. Keyin bizlarda bitta holatimiz bor, endi dunyo tajribasi bu. Prezidentni o'zi nazorat qilish kerak, bo'lmasa buni qilish qiyin. O'zbekistonda ishlab chiqarish imkoniyati bo'lgan tovarlarni vaqtincha import qilmay turish kerak. Nimaga? Import juda katta eksportga qaraganda. Vaqtinchalik shunday qilsak bo'ladi. Har qanday davlat shunday qilgan. Germaniya ham shunday qilgan 60-chi yillargacha. Bu proteksionistik siyosat, lekin noilojlikdan qilamiz buni. Nega shuni qilganimiz yo'q? Buni qilishimiz kerak. Albatta oxirgi chora pulni almashtirish kerak. Pulni almashtirmasak bo'lmaydi o'taqlar. Nimaga? Bu qadrsiz valyuta bilan islohot qilib bo'lmaydi. A pulni almashtirgandan keyin shartlari bor. Pulni qachon almashtirish kerak? Pul almashtirilgandan keyin yangi valyuta muomalaga kiritilgandan keyin uni qadri tushib ketadigan sabablar bo'lmasligi kerak. Demak, dunyo olimlari, endi bu yerda juda mashhur olimlar bor, pul islohoti bo'yicha yozgan. Men ayrimlarini aytishim mumkin. Masalan, pul islohoti bo'yicha yozgan olimlardan bittasi, demak, amerikalik iqtisodchi olim Friedrich Hayek. Islohotlarda olimni bitta narsani isbotlagan. 3ta shart, demak, yangi pul chiqayotgan chiqishdan oldin tayyor bo'lish kerak. Shunda pulni almashtirsa bo'ladi. Birinchisi, sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi kamida yiliga 25% o'sishi kerak. Demak, ishlab chiqarish jonlanayotgan payt pul almashtirilishi kerak. Ikkinchisi, muomalaga ortiqcha pul chiqadigan kanallar yopilishi kerak. Markaziy bank mustaqilligi yuqori darajada ta'minlanishi kerak. Muomalaga ortiqcha pul chiqadigan kanal yo'q. Uchinchi shart, bu juda muhim shart, uchinchi shart ham hukumat davlat byudjeti xarajatlarini o'zini soliqlari, tushumlari hisobidan yopilmay qolganda Markaziy bankdan kredit olib yopish imkoniyatiga ega bo'lmasligi kerak. Ana shu 3ta shartni ko'pchilik olimlar aytadiki, yangi pul chiqayotgan paytda albatta bajarilishi shart bo'lgan shartlar. Agar mana shu shartlar bajarilmasa, pul chiqqandan keyin u ham qadrsizlanib ketadi, pulni almashtirish juda katta xarajat turadi. Undan ko'ra almashtirmaganimiz ma'qul. Agar ko'zimiz yetmasa, yangi chiqqan valyutani qadrini ushlab qolish. O'tgan safar shu sharoitlar yo'q payt almashtirdik. 94-yil 1 iyulda pulni almashtirdik. Birinchi savdoda 7 so'm bo'ldi, ertasi kuni 11 so'm bo'ldi. Qarang, pul qanday qadrsiz. Qariyb 100% degani. Shu bilan ketdi. 2000 yilga borib 1000 so'm bo'ldi bir dollar. Shundan ketyapti. Demak, bizlarda o'tkazgan pul islohotimiz o'zini oqlamadi. Yevropa mamlakatlarida umumiy valyuta bor. BRICS mamlakatlari ham umumiy valyuta ishlab chiqarmoqchiligini bildirdi. Aha. Braziliya bilan Argentina ham o'zining milliy valyutalaridan voz kechib, umumiy qo'shma valyuta ishlab chiqarish niyatini bildirdi. Bizning Markaziy Osiyo mamlakatlari ham umumiy qo'shma valyuta ishlab chiqara oladimi? Iqtisodiy salohiyati yoki boshqa jihatlari qanchalik qodir bunga? Demak, dunyoda bitta umumiy valyuta muvaffaqiyatli joriy qilingan, bu yevro. Qolganlari yo'q. Mana inglizlar iponit degan valyuta joriy qilgan, o'zining mustamlakalari bilan Angliya, o'zini oqlamadi iponit. Iponitni birov istamaydi ham hozir. Keyin xalqaro valyuta fondi ham SDR degan o'zini kollektiv valyutasi bor. Uni haqiqiy valyutaga aylantira olmay, shunday qudratli tashkilot shu ish qila olmadi. SDR haqiqiy valyutaga aylanmadi. Bu juda qiyin masala. Buning uchun nima qilishimiz kerak? Biz Yevropa ittifoqi tajribasini o'rganishimiz kerak. Yevropa ittifoqida yagona valyutani muomalaga kiritish rejasi 1971 yilda tuzilgan, Werner rejasi. Qarang, yevro naqd pulsiz 1999 yil 1 yanvardan kuchga kirdi. Naqd yevro 2002 yil 1 yanvardan kuchga kirdi. Qariyb 30 yil kerak bo'ldi yagona valyutani joriy qilish Yevropaga. Xatiya Yevropa davlatlari rivojlanish darajasi nisbatan yuqori davlatlar. Oxiri qarang, shunchalik qiyin protsesski bu 1993 yil yevroni muomalaga kiritishdi oxirgi fazasi. Oxirgi yig'ilish Niderlandiyani Maastricht shahrida bo'ldi, bu kurort shahar. O'sha shahar Maastrichtda Yevropa Markaziy bankini tuzish va yevroni muomalaga chiqarish to'g'risida, demak, Maastricht shartnomasi imzolandi. Shuncha yil. Shunda ham nima dedi? Bu infratuzilmani yaqinlashtirish uchun 4ta qoloq davlat bor dedi. Portugaliya, Ispaniya, Irlandiya, 4ta qoloq davlat bor, Gretsiya va 4talasi. Bu 4talasi demak rivojlanish jihatdan Yevropadagi boshqa davlatlardan orqada. Ana shu 4ta davlatni infratuzilmasiga yordam berish uchun alohida fond tashkil qilindi. Qarang,
Yevropa ularım rivojlangan boshqa davlatlarga nisbatan. Lekin Yevropadagi mana Germaniya, Avstriya, Italiyaga nisbatan rivojlanish darajasi past. Bu juda qiyin proses. Ular 4 ta bosqichdan o'tdi yagona valyutani kiritish uchun. 4 ta bosqich. Bizlar agar kiritmoqchi bo'lsak Markaziy Osiyo, o'sha 4 ta bosqichda har birini o'rganishimiz kerak. Menimcha bu yaqin 20 yilda bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki bizlarda iqtisodiy, ijtimoiy rivojlanish darajamiz turlicha. Markaziy Osiyoda Mesela Turkmenistan'da demek bozar mekanizmaları juda zayıf rivojlangan. Tojikistan'da iqtisodiy salohiyati juda past. Qirg'iziston bu sanoati yo'q qoloq davlat. Qozog'iston, O'zbekistonda sanoat rivojlangan. Bu hokazo. Bularni iqtisodiy ijtimoiy rivojlanish teng bo'lish kerak. Bu vaqtda yagona valyuta haqida qachon gapirsak bo'ladi? Qachonki Markaziy Osiyo davlatlarini iqtisodiy va ijtimoiy rivojlanish darajasi demak ko'tarilgandan keyin gapirsak bo'ladi. Hozir gapirsak bo'lmaydi, chunki bu boy davlatlar rozi bo'lmaydi. Qozog'iston, O'zbekiston masalan rozi bo'lsa yutqizib qo'yadi. Rossiya ham shunday. Masalan, Rossiya Belarusga aytayapti, Belarus prezidenti Lukashenko. Ayya, biz sayyozni davlatku deyapti. Ittifoqchi davlat. Milliy biz rublga o'taylik deyapti. O'zimizni puldan kechib, voz kechib. Nimaga Rossiya ko'nmayapti? Sababi Rossiya yutqizib qo'yadi Belarus bilan bitta valyutaga o'tsa. Sabab Rossiya juda boy davlat, Belarus qashshoq davlat. Rossiya dunyoda qayta tiklanmaydigan boylikni 60%ini ushlab turgan davlat. Rossiya juda boy davlat. Dunyodagi chuchuk suv zapasini 20% Rossiyani Baykal ko'lida. Yaqinda Markaziy bank qaror chiqardi, konvertatsiyani cheklash bilan bog'liq va ertasi kuni uni bekor qildi. Markaziy bank rahbari aytishi bo'yicha bu banklarni sanksiyaga tushib qolishini oldini olish ekan. Bu harakatdan maqsad Markaziy bankning bu da'volari qanchalik to'g'ri? Markaziy bank raisi Nurmuratni eshitdim. Menimcha Nurmuratov ham o'zining aytgan gapiga o'zi ishonmasa kerak. Chunki bu hech qanday sanksiya bilan bog'liq emas. Men eshitdim. Endi Markaziy bank raisi nimadir deyish kerak-ku, noto'g'ri qaror qilib qo'ydi-ku. Ana endi men shu yerda mutaxassis sifatida aytayin, men olim sifatida aytaman. Markaziy bank raisi janob Nurmuratov bilish kerak edi. Birinchi prezident paytida 2003 yil 8 oktyabr kuni O'zbekiston hukumatı xalqaro valyuta fondi nizomining 8 moddasini 2 bo'lim A bandi bo'yicha 3-chi bo'lim bo'yicha, 4-chi bo'lim bo'yicha majburiyat qabul qildi. Konvertatsiyaga cheklovni xalqaro valyuta fondi rahbariyatining roziligini olmasdan jalb qila olmaymiz. Nimaga shuni Markaziy bank raisi bila turib bunday harakatga qo'l urdi? U nima bunday qilgani o'zi ham yaxshi biladi Nurmuratov. Nurmuratov nima qilmoqchi bo'ldi? Respublika valyuta birjasiga konvertatsiya uchun beriladigan so'mdagi buyurtmalar summasini kamaytirmoqchi bo'ldi. Boshqa yo'l yo'qda, ko'rishib ketyapti. A buni qilib bo'lmaydi yuridik jihatdan. Nurmuratov yaxshi biladi. Birinchi prezident bayt majburiyat olgan. E kerak bo'lsa Nurmuratov yaxshi bilsa kerak. Bu Islom Karimovga juda qimmatga tushgan. Bu nimaga? 2001 yil aprel oyida xalqaro valyuta fondi Toshkentdagi vakolatxonani yopib, O'zbekiston bilan aloqani uzdi. Eng yomoni. Vakolatxona rahbari qaytib borgandan keyin Washingtonga O'zbekistonning obro'sini yerga uradigan maqolani xalqaro valyuta fondining saytida e'lon qildi. Xalqaro valyuta fondi shunday hurmatli tashkilotki, uni saytidagi ma'lumotlarda butun dunyo Deloitte guruh, ishbilarmon guruhi o'qiydi. Ular o'qib bildi bizlarda konvertatsiya qanday rasvoligini, pora berish kerakligini. Uni hammasini yozdi. Chunki Toshkentda yashagan-ku biladi. Juda sharmandali voqea bo'ldi. 14 argument konvertatsiya uchun degan maqola. Butun dunyo o'qidi uni. Uni prezident keyin harakat qildi, tiklash iloji bo'lmadi. Ki nima bo'ldi? Bizlar uchun imkoniyat bo'ldi. Terakt bo'ldi 11 sentyabr kuni 2001. Keyin terakt bo'lgandan keyin Talibonlarga zarba berish uchun Amerika Afg'oniston bilan chegara joylaridan aliga qidirdi, baza qidirdi. Birinchi ular Qirg'izistonning Manas aeroportiga borgan. Manas aeroporti nima uchun olmadi amerikaliklar? Birinchidan Qirg'iziston prezidenti norozi bo'ldi Amerikaning Avax samolyoti Manas aeroportiga qo'nishiga. Chunki bu 220 million dollar turadigan samolyot, bu bitta davlat hududida turib havoda qolgan davlatlarni rasm bo'ladi. Dünyada eng mashhur razvedka savol. Qirg'iziston odatki bidak-ku. Rossiya prezidentidan qo'rqib, Qirg'iziston prezidenti Avaxni qo'nishga ruxsat bermadi. Ikkinchidan Manas aeroporti Amerikaning beyligiga og'ir bombardimon samolyotini qabul qilmas ekan. Keyin ular Qashqadaryodagi Xonobod aeroportiga o'tdi. Xonobodga o'tgandan keyin Xonobod aeroporti qabul qilar ekan hammasini. Keyin ular bizlar bilan shartnoma tuzdi. Shunda Islom Karimov iltimos qilgan Amerika prezidentiga Bushga. Bir haftada keldi Amerikaning kuchini qaray. Kelib bizlar aloqani tikladik. Islom Karimov o'zi bo'lmagan MVP bilan aloqani tiklash. Prezident 51-77 sonli farmoni bor. Prezident 2017 yil 2 sentyabrdagi 51-77 sonli farmonida aniq yozilgan. Hech qanday konvertatsiyaga cheklov bo'lmaydi. Aniq yozilgan birinchi yo'nalishda. Qanday endi uni bila turib bunaqa aylanma yo'ldan aylanib o'tishga harakat qilyapmiz.
Bu uyatu. Davlatimiz birinchi rahbari Islom Karimov mutaxassisligi bo'yicha iqtisodchi bo'lgan. Lekin mamlakat tarixida iqtisod bo'yicha qilgan xatolari ham bor. Eng katta xatolari qaysilar edi Karimov? Iqtisodchi bo'lgan, lekin o'sha ulkan xatolarga yo'l qo'ydi. Boya bittasini aytdim. Markaziy bank qonunda belgilangan vazifani bajara olmasa-da, Markaziy bank raisini bo'shatmadi. Mullajon bo'shatmadi Karim. Bu ulkan xatosi prezident. Ikkinchi xatosi o'zi majbur hukumat rahbari sifatida xalqaro valyuta fondi oldida majburiyat olib, uni bajarmadi. Konvertatsiya yopib qo'ydi prezident. Majburiyati o'zi olgan edi. Bilasizlarmi? Prezident 2006 yilgacha ham prezident ham hukumat rahbari bo'lgan, bosh vazirlarga ishonmagan. O'zi boshqargan hukumatni. O'zi olgan majburiyatni o'zi bajarmadi. Uchinchi jiddiy xatosi endi davlat rahbariga olib o'rtoqlar. Iqtisodiyotdagi muammolarni aytish imkoniyati bo'lmay qoldi. Men buni prezidentga ayblayman bunda. Bironta muammoni aytish iloji yo'q. Muammoni aytsangiz ishdan bo'shatadi, yomonlik ko'rsa qamaydi. Ya'ni mamlakatda shunday muhit yaratildiki, biron muammoni olimlar ayta olmadi. Bu albatta men prezidentning xatosi deyman. Mana shu 3ta jiddiy xatosi bor. Mamlakatda qo'rquv muhiti yuzaga keldi. Shuning uchun hozirgi rahbarlar ham Islom Karimov aytgan rahbarda xafa bo'lmaslik kerak. Qo'rqoq ko'p. Qo'rqoq rahbarlar. Mana o'zlaringiz ham jurnalistlar bilasizlar. U Erkin Vohidov bekorga aytmaganda, qo'rquvni ko'zi katta, yuragi kichik bo'lar deydi. Qo'rquv zo'r kelgan yurtda arslonlar kichik bo'lar deydi. Shuning uchun hozirgi rahbarlar juda qo'rqoq. Bitta savol bering, oy talvasaga tushib qoladi. Chunki ular Islom Karimovni yuragini oldirib qo'ydi. Endi o'zbek so'mini taqdiri nima bo'ladi bu ketishda? Dollarga nisbatan qadri tushib boraveradimi? Bizlar endi pulni almashtirishimiz kerak. Pulni almashtirish uchun zarur sharoitlarni yaratib, albatta pulni almashtirishimiz kerak. Bu qadrsiz valyuta bilan buyuk iqtisodiyot bo'lmaydi. Dunyo tajribasi bu, meni gapim emas.